Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Aziz. Bugun ukam bor, salomlashib qo'y. Hammaga salom do'stlar. Ana ukam yonimda gapirgan shu ukam edi. Ukam qayerda yuribdi? Qayerdasan? Manadaman men. Ustachilikdaman. Ustachilikdan to'xtab turibman sizdan. To'xtang. Ha, paydo bo'lgan joyimizga kelgin. Ha? Paydo bo'lgan joyimizga kel. Qayerga? Qayerga yurib ketyapti? Hozir do'stlar, bu bitta narsa qilmoqchi. Ha, sen. Men aylanib yuribman. Qani siz oq mashinami? Yo'q, yo'q. Do'stlar, bir narsalarga kirib ketdim. Hozir men ustachilikka boraman. Ustachilikka borib kutib turgin. Tez haydayapsiz. Tez haydayman-da. Aka qo'yni haydab ketyapti men haydaganimda akangni. Aka, siz mashinangiz yo'qmi? Yo'q-da, shu chiqa olmayapman. Ustaxonadamisan? Ha, ustaxona ichidaman. Bo'lmaydi. Ichidamasman, chiqdim. Men ustaxonani topolmayapman. Qani, qanisi? Voy! Qanisi qani turibdi? Mana aytdi. Mana shunaqa jigarrang uyda turib turing. Az jigarrang uyda turib turing. Mana mashinam chiqdi. Hozir sen shu yerda tur, men mashinamda boraman. Sen qayerdasan, ustaxonadamisan? To'xtangchi, ko'raychi. Ustaxonani oldimda. Qani o'zi ustaxona? Qaniydi? O'ylolmayapman desam, ustaxona qayerda? Ha, bor edi. Mana yoqda emasmi? Qarang ustaxona. Men ustaxonadaman. Qani? Siz? Mana. Mana o'tib ketding. Oqin.